شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى رەئىسى ئەلىخان تۆرىنىڭ سىتالىنغا ئەۋەتكەن مەكتۇپى. ئاپتورى نەبىجان تۇرسۇن. تارىخ پەنلىرى دوكتورى. 1944 yılı 12 noyabr günü Şərqi Türkistan Cumhuriyeti G'ulji şəhərində qurulğandan keyin ئەلىخان تۆرە başçılığındakı Şərqi Türkistan Cumhuriyeti hökuməti heyət əzaları taki 1945 yılı 31 oktyabr günügəcə bolğan aralıqda Stalin başçılığındakı Sovet İttifaqı ali rəhbərlərinə 3 parça muhim rəsmi məktub yollab, yardım tələb qılğan olub. Məzkur 3 parça məktub Şərqi Türkistan Milli Azadlıq İnqilabının taraqqiyat jarayoni və Şərqi Türkistan hökumətinin içki taşqi münasibətləri həm hərbi siyasi yüzlənişi bilən zich münasibətlikdir. Bolubmu Şərqi Türkistan Cumhuriyeti hökuməti rəisi ئەلىخان تۆرە özü bevosita imzo qo'yib Sovet İttifaqı ali rəhbəri Yosif Stalinning nomiga əvətkən 1945 yılı 22 aprel günüdəki məktub nəhayət mühim tarixi əhəmiyyətə egadır. İlgari təxminən yarım əsr ətrafında Sovet İttifaqı məxfi arxivlər qatarida mutlaq məxfi tutilgan məzkur məktub yaqinqi yillarda mutaxassislar tərəfindən aşkarlandı. Məktub əslində Uyğur tilida yazılıb, G'uljidagi Sovet İttifaqı konsulxonasi orqali ruschaga tarjim qilinib, Sovet İttifaqı ichki ishlar xalq komissari Lavrentiy Beriya, Sovet İttifaqı ali rəhbəri Yosif Stalin və Vyacheslav Molotov qatarlıqlarga yollab berilgan. Məktubning to'liq mazmuni tövəndikiçə. Hörmətlik Başkomandan Marshal Stalingga. Bütün xalqlarning barobarligi və mədəniyyətinin qurğuchisi Sovet İttifaqının ulug' daisiga yalqınlıq salımımni yollayman. Mən və texi yaqindala Xitoy zulmidan azad bo'lgan Şərqi Türkistan xalqlari siz Baş Marshaldan Şərqi Türkistan xalqlarining bu ishda bizga hamma tarafdan yordam berayotgan, faqat buyuk Sovetlar ittifoqining yardım bilanla azad bo'lishini umid qilamiz. Şərqi Türkistanning millionlagan kishilari sizni ezilgan xalqlarning manfaatini qo'g'daydigan o'z do'y sifatida ko'rmoqda. Biz har doim o'zingizdan haqqoniy va keraklik yordamlarga erishadiganligimizga cho'nqur ishonamiz. Shuningdek biz barliq azguchilarni o'z vatanimizdan qo'g'lab chiqara olamiz. Mən Ulug' Sovetlar İttifaqı tərəfining bizga zarur bo'lgan qo'llashlari orqasidala mustamlikachilarning qo'g'lab chiqarilishini umid qilaman. Dünya erkinlik so'yar xalqlarining dushmanlari bo'lgan fashistlarni abadiy gumron qilgan Qizil Armiya va uning qahramonlariga salom. O'zimning boshqa barliq tilaklarimni hurmatlik Peter Andreyevichga yetkizdim. Bizning uning bilan bo'lgan suhbatimizning ijobiy natijalarga erishishini kutmoqdaman. Shundaqla bizga zarur yordam ko'rsatayotgan hurmatlik Vladimir Stepanovichning bizga qaytib kelishini ta'xirsizlik bilan kutmoqdaman. Şərqi Türkistan hökuməti başlığı ئەلىخان تۆرە. 1945 yılı 22 aprel G'ulji şəhəri. Məzkur məktubning yazılış şəraiti şuningdan ibarətki 1945 yılı 2 ayının 5-də Şərqi Türkistan Cumhuriyeti hökuməti bütün il vilayətini Xitoy qoşunlarından tazlab to'liq azad qilgandan keyin
qurolliq partizan ətrətlərini muntizimlashtırış, Şərqi Türkistan Cumhuriyeti dövlət aparatlarını təngşəb tərtibə selish, hərbiy tayyorliqlarni kuchaytib, inqilobni Tarbağday, Altay, Ürümçi və janubdagi viloyatlarga kengaytishga tayyorlik qilishga kirishdi. 1945-yili 4-ayning 8 kuni Şərqi Türkistan Cumhuriyeti muntizim milliy armiyasi qurilish bilan burunqi partizanlik urushqa xotimi berilib, milliy qo'shinning rasmiy muntizim urush qilish payti boshlandi. Shuning bilan bir vaqtda Jing va Shixoda mudofaa liniyasi qurgan Xitoy qo'shinlarining iliga umumyuzlik qaytarma hujum qilish xavfimi bor edi. Şərqi Türkistan hökuməti dərhal şimal və o'ttir yo'nalish bo'yicha Xitoy armiyasiga qarshi hujum boshlashni nihoyatda orzu qilgan bo'lsa-mu, Әмма Milliy armiya qo'mondonlik shtabi texi mundaq bir umum hujum boshlashga aldırmaydı. Xalqning inqilob qizg'inligi yuksak pallaga chiqqan edi. Mana shundaq paytda Şərqi Türkistan Cumhuriyeti rəisi ئەلىخان تۆرە 1945-yili 22 aprel kuni Sitalinga məktub əvətib, onun ko'rsatgan yordamlariga rahmat aytish bilan birga uning yana Sovet ittifoqining Şərqi Türkistan xalqining Xitoy mustamlikachilarini qo'g'lab chiqarib, to'liq ozod bo'lishini, texmi qo'llashini talab qilgan edi. ئەلىخان تۆرىنىڭ mazkur maktubida tilga ilingan Peter Androvich Sovet ittifoqining g'uljiga əvətkən hərbiy siyosiy maslahatchilarining biri bo'lib, u Xalq ichki ishlar komissariyatining generali Vladimir Stepanovich Yignarov boshchiligidagi Şərqi Türkistan Cumhuriyetida turishliq hərbiy siyosiy maslahatchilar guruhining a'zosi. Ya'ni Sovet ittifoqi Xalq ichki ishlar komissariyatining polkovniki edi. Vladimir Stepanovich bo'lsa, Sovet ittifoqining g'uljida turishliq bosh harbiy siyosiy maslahatchisi general mayor Vladimir Stepanovich Yigorov edi. Vladimir Stepanovich ayni vaqtda ikkinchi dom, ya'ni ikkinchi uy deb atalgan G'ulja Novigordga joylashgan qo'rg'u o'rinlashgan bo'lib, u shu joyda turib Şərqi Türkistan Cumhuriyeti hukumatiga harbiy siyosiy jihatdan maslahatchilik qiladigan bo'lib, mazkur ikkinchi domga tava Sovet maslahatchilari guruhi tarkibida ئەلىخان تۆرە tilga olgan Peter Androvich mo bor edi. Peter Androvichning to'liq ism familiyasi Peter Androvich Shibayev bo'lib, u Sovet ittifoqi ichki ishlar xalq komissariyatining polkovniki. Shuningdek, 1940dan 1943 yillar Ürümchida maxsus Sovet ittifoqi bilan Shingsay orasida tuzilgan qalaykonlarni echish kelishimi bo'yicha qurilgan shirkatning Sovet ittifoqi tarafdan tayinlangan mas'uli bo'lib xizmat o'tagan edi. U 1945-yili 12-oyning oxirlarida Sovet ittifoqi ichki ishlar xalq komissariyatining general mayori Vladimir Stepanovich Yignorov boshchiligidagi guruhi bilan G'uljiga kelib faoliyat qilgan. Ular ئەلىخان تۆرە bilan doim uchrashib turgan. ئەلىخان تۆرە Sitalinga mazkur maktubni ئەۋەتكەن bu vaqtda bular har ikkilisi vaqtliq xizmat bilan Moskvaga qaytgan edi. Xatning mazmunidan qaraganda ئەلىخان تۆرە Peter Androvich Shibayev Moskvaga menish oldida uning bilan ko'rishib,
Şərqi Türkistan hökumətinin Sovet İttifaqının yardımları haqqındakı öz konkret tələblərini o'ttirg'a qo'ygan. ئەلىخان تۆرە öz məktubida Şərqi Türkistan Cumhuriyeti hökumətinin bütün Şərqi Türkistanı azad qilish, mustaqil dövlət bayrağını Şərqi Türkistanның hamma bulun puşqaqlarına qadaş qızğınlığının naqadar yuqurluqi. Shuningdek, buning uchun Stalinning yordamiga ham naqadar muhtoj ekanligini ko'rsatsa, yana bir tarafdan ئەلىخان تۆرە boshchiligidagi Sharq Turkiston hukumati va xalqning Stalinni o'zlarining ozodligi va mustaqilligi ko'rishiga haqiqiy yordam beryotidi deb samimiy ishonganligini tushuntirib berdi. Afsuski, ular Stalinning 1945 yılı 11 fevral günüdeki Yalta yığınida Manjuriya, Iroq, Sharqi Mong'oliyadagi manfaatlarini qo'lga keltirishga muvaffaq bo'lib, endi uni kapolatga ega qilish uchun Xitoyni suhbat ustiliga elib kelish maqsadida ekanligi. Agar bu maqsad kapolatga ega qilinsa, o'zlarining Stalindan kutgan orzularining qurbon qilinadiganligidan bexabar edi. Stalin bu vaqtda Amerika tarafining Yalta kelishimi bo'yicha Xitoyni Sovet ittifoqi bilan suhbatga undishining natija berishini kutayotgan bo'lib, ئەلىخان تۆرىنىڭ yordam talablari uni ancha qiziqtirmaydi. ئەلىخان تۆرىنىڭ bu xetining ruscha tarjimasi 19 kun o'tgandan keyin Sovet ittifoqi Ichki ishlar xalq komissari Lavrentiy Beriya tarafidan 1945 yili 11 may kuni Sovet ittifoqi rahbarlaridan Yosif Stalin va Vyacheslav Molotovga yetkazib berildi. Beriya yana Stalin va Molotovga o'zining bu maktubni yo'llaganligini eskartib ma'lumot yo'llagan. Lavrentiy Beriyaning ئەلىخان تۆرىنىڭ maktubini Stalinga yo'llab berganligiga oid maxfiy hujjat tovandikicha. Mutlaq maxfiy 2 nomerlik nusxa. 1945 yili 11 may. Davlat Mudofaa Komiteti Yo'ldosh V. Stalingga. Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler İttifaqı Xalq Komissarlar Kengeshi Yo'ldosh V. Molotovga. Bizning G'o'ljidagi xodimlarimiz elib kelgan Sharqi Turkiston vaqtli hukumati rəisi ئەلىخان تۆرە Shakir Xo'jayevning maktubini yo'lladim. Shakir Xo'jayevning maktubida tilga ilingan Peter Andreyevich va Vladimir Stepanovich bizning xizmatchilarimizdir. Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler İttifaqı Xalq Ichki ishlar komissariyati Beriya. Dalilligichi V. Popova. 2 nusxa besildi. Birinchi nusxa ismi atalganlarga avatildi. İkinci nusxa Ichki ishlar xalq komissariyatining arxivida saqlandi. Yo'ldosh Gromov tarafidan yozildi. ئەلىخان تۆرىنىڭ maktubi va mazkur maktubning yo'llab berilganligiga oid mutlaq maxfiy ma'lumot Rossiya Federatsiyasi Davlat arxivining 9401 fondidagi 2 alayda papka 95 nomerlik delosidan o'rin olgan. ئەلىخان تۆرىنىڭ xatlari Rossiya arxiv doiralari tarafidan oshkorlangandan keyin Amerikadagi Woodrow Wilson markazimi asli kopiyasi va inglizcha tarjimasini e'lon qildi. Tugidi. Mەnbə, Uyg'urlar tor ژورنىلىنىڭ 3 sanidan ئېلىندى.